Varganza, bugün bu nomni uning dong'ini taratgan mevasini eshitmagan inson bo'lmasa kerak mamlakatimizda. Aytish mumkinki, anor Varganzaning chin ma'nodagi ramzi hisoblanadi. Buning siri ham oddiy. O'zbekistonga asosan 3ta anorchilik xo'jalik mavjud edi. Qashqadaryoga Varganza, Surxondaryoga Dashnobod, Farg'onaga Quva. Anor bu mevalarning podshosi. Anor ming dardga davo. Varganzaning anori boshqa anor joylardan farq qiladi. Bu bulak suları içerdi Varganzani anori. Keyin tog'li hudud, tabiatan toza. Kitob tumanining Zarafshon tog' tizmalari etagida joylashgan Varganza mahallasi aholisi anorchilik borasida alohida maktab yaratgan desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Sohibkor ota-bobolaridan meros kasbini asrab avaylab, tajribalarini boyitib, mevalar tojdori anorni el dasturxoniga yetkazib bermoqda. Anorzorimiz 2 gektar. Varganzani daromadi shu anordan. Endi mana hozir yosh hosili bo'lar. Varganza mahallasi raisi Ziyodulla Mirzayevning taklifi bilan Shatri qishlog'idagi anorchilikda katta tajribaga ega bo'lgan xonadonga tashrif buyurdik. Xonadon bekasi Farog'at Momo Rahimova samimiylik bilan ichkariga taklif qilarkan ularni ayni yig'im mavsumi bo'lgani bois hosilni saralash ustidan chiqdik. 5ta o'g'lim bor. 5ta kelin. Anor uzish boshlanadi. 20 kun mobaynida uzoq bilan 20 kunda terib olamiz. Etapni kattasini bir uzib olamiz. Yana noroqlari katta bo'ladi. Uni yana uzib olamiz shuna qilib. Teradi kelinlar baraka topsin. Hovlida uyib qo'yilgan anorlarning muattar ifori dimoqni qitiqlaydi. Ko'zni quvnatib turgan anorlarga qarab buning ortidagi mashaqqatli mehnatni his qilasan kishi. Xudoga shukr, kam bo'lmadi. Balam o'g'il uylantirdi. Mana uylar qildi. Mana mashina laminni ballarimiz. O'qitdim ballarimni. Kam bo'lmadi. Ozoda Niyozovaning shu xonadonga kelin bo'lib tushganiga 17 yil bo'libdi. Tabiatan kamga bu ayol baxtiyorlikni mehnatda deb biladi. 17 yil bo'ldi kelin bo'lib tushganimga. Yaxshi ish qilib, shu mehnat qilib erishamiz hamma narsaga. Hovliga nazar tashlarkanmiz biror bo'sh hududni ilg'amadik. Batartib ekilgan anorlar esa mahallada dehqon va fermer xo'jaliklari bilan bir qatorda aholi ham o'z tomorqalarida asosan anorchilik bilan shug'ullanishidan darak berib turibdi. Tomorqamizga bir 70 tup anorimiz bor. Xo'sh, bir 50 tup limon qilganmiz issiqxona. Bo'sh joyda o'zi yo'q. Tomorqadan yaxshi foydalanamiz. Endi 100 tup anorim bo'lsa, shundan 4,5 tonna, 5 tonnaga yaqin hosil beradi. Oilamizga yetadi ro'zg'orimizga. Darhaqiqat, bu qishloqda har bir kishi anorchilik bobida katta tajribaga ega. Fermer xo'jaliklari, yer maydonlari va aholi tomorqalarida anorning qora shirin, bedona, achchiq dona, ulfi, tuyatish singari navlari yetishtirilmoqda. Varganzaliklar anor mevasiga baho berishda uning mazasidan tortib, katta kichikligi, rangining tiniqligi, po'stining qalin yoki yupqaligini ham e'tibordan qochirishmaydi. Ko'chachilikda eng sara navlarni ko'paytirishga harakat qiladi. Buning natijasida yangi yerlar o'zlashtirilib, muomalaga kiritilmoqda. Fermer dehqon xo'jaliklar qo'lida 350 gektar anorzor bor. Aholi shaxsiy tomorqalarida 700 gektar anorzor mavjud. Yana 2017 yil Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan Oqboy nasos stansiya qurib, 3650 metr tog' bag'rida suv chiqarib, 500 gektar yangi yerlar ochib, har bir xonadonga, har bir oilaga 25 sotukdan dehqon xo'jalik berish rejamiz bor. Fermer dehqon xo'jaligimiz xalqimiz bilan hududimizga 5000 tonnadan ziyod anor ishlab chiqaramiz. Bir yilda. Mana shu anorni 40-50%ini eksport bo'lib, O'zbekistonning ichki bozorlarini ta'minlaymiz. Anorchilik qishloq xo'jaligidagi eng serdaromad sohalardan biridir. Buni varganzaliklar o'z faoliyatlari misolida allaqachon isbotlab bo'lishgan. 2019 yilda bo'lib o'tgan anor festivali va festival doirasida Varganza qishlog'iga O'zbekistondagi ilk agroturizm qishlog'i maqomi berilgani ham Varganza anorlarining dunyo bozorlariga chiqishiga katta yo'l ochdi, deyish mumkin.